8'dan beri shu qishloqda yashayman. Lekin bunaqangi obodonlashtirishlarni bo'lishini mana bugun birinchi marta ko'rishim. 7 oy 8 oylar oldin mana davlatimiz tomonidan bizga ko'prik qurib berildi. Mana ko'chalar qurilyapti. Bu juda ham yaxshi. Bu xalqimizning farovonligi, elimizning, yurtimizning farovonligi. Mana simyog'ochlar almashtirilyapti. Mana shu simyog'ochlar ham juda bir nochar ahvolda kelib qolgandi. Ko'chalarimiz ko'rimsiz holatda edi. O'quvchilar o'tishiga, qaytishiga loy, chang yozda shunday bo'yatardi. Mana albatta endi mana qurilishlar bitgandan keyin biz ham qishlog'imizga havas qiladigan darajada bo'lib qoladi. İnsan qadri uchun g'oyasi bilan Gegirdak qishlog'i ham katta qurilish maydoniga aylandi. Bunyodkorlik harakati bois yillarki navbat kutib turgan tizimli masalalar birin-ketin hal etila boshladi. Qishloq qiyofasidagi yangilanishlar esa odamlar kayfiyatida aks etyapti. Men mana shu mahallada 22 yil mahalla raisi bo'lib ishladim. O'sha ishlagan vaqtlarimda xalqimiz odamlar kelmaganda savol berardi. Rais bobo, bizda ham ko'chalarimiz qachon asfalt bo'ladi? Stalbalarimiz qachon yangilanadi? Transformatorlarimiz qachon yangilanadi? O'sha savollarga javob bera olmasdim men. Mana bugungi kunga kelib, hammasi amalga oshayapti. Mana shu asfaltni yonib turishini qarang, yaltirab turishini qarang. Xalqimiz juda xursand. Xonadonlarimiz toza, ozoda. Men bu ishlarni ko'rib, yana ishlagim kelyapti. Havasim kelyapti. Mana otaxonlarimizga qarang, ularning yuzidagi tabassumga qarang. Bular juda xursand. Bugun har bir hududda bunyodkorlik ishlari yo'llarni ta'mirlashdan boshlandi. Aholining aytishicha, bu masala ko'p yillardan beri e'tibordan chetda qolgan. Yozda chang, qishda loy ko'chalar ko'pchilikni qiynagani ham rost. Hatto chuqur ko'lliklarni ham. Ammo endilikda mahallaning obod etilishi natijasida nafaqat hudud qiyofasi, balki qishloq aholisining hayoti ham o'zgarmoqda. Men aynan Sherobod tumanining Chuqurko'l mahallasi hududida turibman va siz ko'rib turgan mana bu qop-qora asfalt yo'l bor yo'g'i 4-5 kun oldin chang va tuproqdan iborat edi. Eng olis va chekka hudud sifatida tanlab olingan mahallani ishchi guruh kelib o'rgandi va qisqa fursatlar ichida mana shunday ravon yo'l barpo etildi. Bu yo'llar juda bir rasvo. Ko'cha yo'q edi. Loy, yiqilib surinib to'y tomoshalarga bora olmasdik. 90 yoshga kirdik. Endi 90 yoshgacha biz mana bunday asfaltlarni ko'rganimiz yo'q. Avval kelganingizda chang bo'lgan ko'chalarni ko'rardingiz. Hozir mana qarang, bir pasiga asfaltlar bo'lib, yo'llar ravon bo'lib mazza qilib yuribmiz-da, qarigan chog'imizda. Chakkadan keyin odamlar aytadi, "O'z deydi. Mahallalaringni havos qilayotgan bo'libdi-ku" deydi. Qarang deydi, o'zgarib ketdi. Asfalt yo'llar berga asfalt yo'q edi-ku deydi. To'proqchiga kelib ketardi-ku deydi. Ko'chalaringizga qarab havosimiz ketyapti deydi. O'sha yo'l chetidagi elektr uzatgichlar ham yangilanganligi, simyog'ochlarni ham yangilanganligini ko'ryapmiz-da. Albatta, sibit bor. Mana hozir eski chirib qolgan simyog'ochlarni olib tashlab, yangi butun stalbalar qo'yilyapti. Sibitlar yonayapti. Kechasi kuni sibitimiz o'chmaydi. Hozir shaharni aytdimki, shaharimiz tenglashib qoldi qishloq deb. Oldinlari biror bir muammo bo'lsa, tuman markaziga yoki viloyat markaziga borishga to'g'ri kelardi-da. Mana endi bugunga kelib, hamma imkoniyatni o'zi bitta mahallani o'zida mujassam. O'sha beshlik faoliyat ko'rsatyapti. Bugun o'sha islohotlarning shiddati qisqa vaqt ichida mahallalarga kelyapti va buni biz mana bu sizning Chuqurko'l mahallangizda isbotini ko'rib turibmiz. Ha, aytganingizdan ilgari bir takimiz to'g'rilaymiz desa 10 km 15 km yerga borib, rayonga borib qaytib kelaverardik. Hozir mahallamizdan nimani xohlasa shu ishlar hammasi bitayapti. Jarqo'rg'on tumanining olis hududi hisoblangan Mustaqillik mahallasida bugun o'zgarishlar katta. Bir tomonda yo'llar tekislanib, shag'al yotqizilayotgan bo'lsa, bir tomonda toza ichimlik suvi tortilyapti. Aslini olib qaraganda ushbu mahalla qum ustida barpo bo'lgan. Bilasizki, qumning ustida bitta giyoh o'stirish ham mushkul. Lekin ushbu hudud ahli bugun buni uddasidan chiqyapti. Faqatdan mana shu yerda bironta daraxt yo'qda, ko'chamizdan qum xuddi suv kabi oqardi. Shamol bo'lgan. Bu yerda ko'proq shamol bo'ladi cho'l hududidan. Mana paxta tashilgan traktorlarimiz birov-birovga to'qnashib qolardi. Shu qiynalib qolardi mana shu. Ko'priklarimizdan cho'ng shunday to'proqdan yurib bo'lmaydi, traktorlarimiz ko'chib qolardi. Bugun suv o'tkazib berdi, qarang, ko'chamizga. Tosh to'kib berdi. Endi qarang, bironta metpunkt yo'qdi. Bir bolali xotin bitta osmonqil olaman desa, kakaydiga bundan 15 km borib kelish kerak edi. Yana ikkita bolasi qolib ketadi bu yerda. O'shaning uchun metpunkt tashib beryapti bu yerdan.
Atıkamız yok da. Atıkı başı beri yaptı. Bana şuradan yana yolda yana sağda beri yaptı. Avtobüs koyulu yaptı indi. Şunca özgârişler boptu. Bundan mahalle aklı kursan mı indi? Oho, mahalle aklı kursan bu anda kandı. Hiç kandı taşkenden kamı yok. Kandı tıp tınık su, toza su. Her kandı şaraitka cevap veredigen su keli bana her birimizin üyimizde su ıtkaz beri yaptı. Her bir khanadayına bu cüda bağıt biz için. Obod so'zining ma'nosi suv yetib borgan joy degani. Bugun Surxon vohasida ham dasturlar doirasida ichimlik suvi tarmog'i tortish ishlari jadallashtirilgani bilan obihayot so'ralgan minglab murojaatlar hal qilinyapti. Odamlarning quvonchini ko'ryapsizmi? Bolalarning xursandchiligichi. Mana shu obihayot aholining hayotiga o'zi bilan birga fayz olib kirdi. Hattoki nuroniylarimiz ham, faxriylarimiz ham aytishyapti. Bo'lar ekan-ku. 80 yıldan beri loyqa suvlarni tunitib, satırlarga qo'yib, necha minutda tunaydigan deb kitib turgan joylarimiz juda-juda ko'p edi. Mening 8 ta farzandim ham oriq suvlaridan ichib katta bo'ldi. Bugungi kunga kelib, kiraklarda suvlar shar-sharrab oqib turibdi mana. Endi bundan buyog'a mening nevaram, chevaralarim mana shu tunuq suvdan ichib katta bo'lishadi. Men ham bundan xursandman. 80 yillik arzuyum amalga oshdi. Quvonchim ichimga sig'may turibdi. Bu jarayonda chetga olis qishloqlarda elektr energiyasi ta'minotini yaxshilash borasidagi ishlar ham yangi bosqichga olib chiqilyapti. Respublika ishchi guruhi o'rganishlari davomida 4 ta transformator ta'mirlanib, mana bu omonatday bo'lib turgan 100 dan ziyod eski simyog'ochlar o'rniga yangi beton tayanchlar o'rnatildi. 9 kilometr tarmoq tortildiki, bu bilan qanchadan qancha xonadonlar ham, insonlar qalbi ham nurafshon bo'ldi. Bu boradagi eng muhim vazifalardan yana biri aholining dasturxoni to'kinligi-yu ro'zg'ori butunligi ta'minlashdan iborat. Buning uchun ishsiz insonlar uchun doimiy ish va barqaror daromad manbai yaratib berishga ham alohida e'tibor qaratilyapti. Hayotda to'g'ri kasb tanlash, hunar o'rganish muvaffaqiyatli kelajak garovi deyishadi. Shu sababli har bir kishi o'zi uchun hunar o'rganishi, o'zi sevgan kasb bilan shug'ullanishi kerak. Men turgan Jarqo'rg'on tumanida ko'rib turganingizdek 50 ga yaqin xotin-qizlarning bandligi ta'minlandi. Qishloq ayollariga yangi zamonaviy tipdagi tikuv mashinkalari topshirildi va ularning bugun quvonchi cheksiz. Homiylar ko'magida Oftob Qo'rg'on mahallasida mana tikuv sexi ochildi. Bunga 4 ta mahalla: Oftob Qo'rg'on, Mustaqillik, Neftchi, Xalqobod hududidagi xotin-qizlar bandligi ta'minlandi. Ayollar daftariga kiritilgan yana 5 nafar xotin-qizimizga kredit asosida tikuv mashinkalari berildi. Ular hozir uyida o'tirib tikishlarini boshlagan. Subsidiya asosida kasanachilikka o'qitilib 9 nafar ayolimizda ham Uyga mashinkalar ta'minlanib, tikishlarini boshlagan. Aslida o'zi xotin-qizlarni mana shunday hunarli bo'lishi ro'zg'or uchun ham asqotadi-da. Qancha vaqt bo'ldi o'zi ish boshlanganiga? Bugun 3 kun bo'ldi. Mana o'zingiz ko'rib turibsiz, ustozlarimiz bor, o'rgatyapti hozirgi kunda. Kelganimizda dastlab bir nechta ayollar bilan suhbatda bo'ldik-da, hali o'zimizni formamizni yaratamiz, rejalarimiz bor, deyapti. Qanday bir yangi maqsadlar qo'ygansiz? Sport formalari tikishdi. Keyin maktab formalari tikishdi, rejalashtirganmiz. Keyin qishloq sharoitida to'ylarga kiyiladigan formalar, ko'ylaklar tikishni rejalashtirganmiz. Hammamiz kayfiyatimiz yaxshi. Ishsiz ayollar hammasi ish bilan band bo'ldi. Oldin tikishni bilarmidingiz? Tikardim. Daromad unchalik ko'p bo'lmaganligi uchun shu sababdan unchalik ko'p tikmaganman-da. Mana endi har kuni bo'yi shu yerda ishlaymiz. Yaxshi o'rganib olyapsiz meni? Ha. Qilayotgan ishingiz o'zingizga yoqyaptimi? Ha, yaxshi ko'rganimiz uchun shu yerda o'tiribmiz. Bo'lmasam kelib ishlamasdim. Yuqorida uyda oldin tikardim dedingiz-da, uydagi tikuv mashinangiz bilan mana bu tikuv mashinaning farqi bormikan? Bor, albatta bor. Nimada farqi? Uydagi mashina bunchalik zo'r emas-da. Bu endi baribir yangi texnologiya-da. Shu sababdan baribir yaxshi. Ishingizni oson qilyapsiz? Ha, oson. Qiynalayotganimiz yo'q. Bilmayotganlar ham 3 kunda mana o'rganib olib, yaxshi tikyapti.
E'tiborlisi, aksariyat tizimli masalalar dasturlarga qo'shimcha ko'mak sifatida ichki imkoniyatlar hisobidan hal qilinyapti. Xalq qabulxonalari, sektorlar va mahalla institutlarining uyg'un faoliyati esa bu boradagi ishlar samaradorligini ta'minlashda muhim asos bo'lyapti.